Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun sizlar bilan T tovushi va T harfini o'rganamiz. T tovushi qisqa aytiladi. Shuning uchun ham undosh tovush hisoblanadi. Tishlarimiz bir-biriga yaqinlashadi. Havo og'zimizga kelgach, shovqin bilan talaffuz qilinadi. T. T tovushini daftarimizga yozib kitobda o'qisak, u T harfiga aylanadi. T tovushi va harfi ishtirok etgan so'zlarni ko'rib chiqamiz. Tovuq, telefon, tovus, to'tiqush, televizor, tipratgan, tulki. Aziz bolajonlar, T tovushi va harfi haqida tushunchalarga ega bo'ldik. Endi ular ishtirok etgan she'r, maqol va topishmoqlarni birgalikda yod olamiz. Tarozining toshi bor, tog'larning ko'z yoshi bor. Taraqqiyot yo'lida so'nmas yurt quyoshi bor. Tilingda bo'lsa boling, kulib turar iqboling. O'zbek xalq maqoli. Katta quti ko'zi bor, ko'p tomosha so'zi bor. Televizor. Aziz bolajonlar, bugungi darsimiz mana shulardan iborat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.